1000 pul bo'lsa, 2500 bo'lsa bunga eplay, chunki har nena keldi-ku. Ha, do'stlar, 2500 dollar plus bo'lsa, xudo xolisa variant imkoniyatlari bor. Endi 1 yilga beriladimi aka bu? 2 yilga. Seriozmi? 2 yilga. Gap yo'q, do'stlar, 2 yilga daje variant imkoniyatlari bor, xudo xolisa. Mashinamizning 3 yildan 5 yilgacha ichkarida yana 6 ta mashina bor. Nexia 3 Cobalt, Gentra, yangilardan hammasi. Ana uni qaranglar, do'stlar, arendaga beriladiganlar yo'qmi? Faqat do'stlar variant, ya xudo xolasa. Boshidan qiziqtirib qo'ydingiz, variant imkoniyati bor ekan deb. Bunga qancha pul bo'lish kerak oldindan? 2000 bersin boshiga. 235 dollardan 1 yil bersin o'ziga qolib ketadi. Do'stlar, oldindan 2000 dollar plus bo'lsa, qolgani 1 yilga, oyiga 235 dollardan tushar ekan, xudo xolasa. Bali urinmagan. Mana do'stlar, holatlarni ko'rishlaring mumkin. Bexijolat, xudo xolasa. A narx puliga qancha so'rayapsiz o'zi bu variant? Bu variant ham bank ham bor ekan. Sizda qasni ota birodi. Aka bir 3000 puli borlar, telefon olsa bo'ladimi? 2000 puli bor telefon. Seriyozmi? Qo'lda oling do'stlar. 2000 puli bo'lsa, xudo xolasa, mana variant imkoniyatlari bor. Faqat real xaridorlar ekta. Xo'p bo'la. Ala akalar, yomon zo'r gaplar chiqyapti hozir. Telefon nomeringiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli obunachilar, vatandoshlar, sizlarga Farg'ona mashina bozoridan Spark so'raganlarga albatta ushbu videorolikimizda taqdim etdik do'stlar. Yonimizda mana Sifat uz admini Islomxona Yusufxon akamiz bilan do'stlar. Xudo xolasa 2000, 2500, 3000 plus bo'lsa do'stlar, Sparklarda 1 yil bas, 2 yilgacha do'stlar variant imkoniyatlari bor. 5 yilga ham bor. Mana do'stlar, gap sport bilan xudo xolasa. O'zi aytib qo'ying endi. Like bosinglar xudo xolasa. Do'stlar, 2000 dollar plus bo'lsa yana 1 yilga do'stlar, oyiga 235 dollardan Matizan taqdim etganmiz. Albatta do'stlar, ko'rib o'zingiz bahosini beraverasizlar. Damas qozlar bo'ladigan bo'lsa do'stlar, videoni profilimizga yuritib ko'rishingiz mumkin. Albatta bittadan like bosib, minnatimizni munosib baholaysizlar. Bo'lmasdan do'stlar, videoni boshlang. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim. Farg'ona mashina bozoridan Spark so'raganlarga do'stlar, mana bunday chiroyli do'stlar navrotlari bilan taqdim etaman. I do'stlar, buni ablisopkalarini ko'ringlar, holatlarini. 2017 yil. Xo'p. Radnoy kraska. Нет, yes. Yes, da. I do'stlar, mana bunday chiroyli saka diskalari bilan. Do'stlar, balonlarimiz holatlari ham pashti yangi holatda. 16 do'stlar, diska balonlari bilan. Bu jafralarni ko'ringlar, holatlarini mana. Assalomu alaykum. Qilib qo'yibdi mashinani do'stlar. I mana motorlarni ko'ringlar, holatlarini. Delcor. I do'stlar, ABS tormoz, kondisioner. I do'stlar, mana Toshkent motorlari bilan gap yo'q. Hali bu gaz ko'rmayapti. Tolka benzinda. Benzinda. Benzin. İyi dostlar, Medigard pul. Lekin shuncha qilinmagan. Endi buni do'stlar salonlarini ko'ringlar, holatlarini. Xo'p, yonlari do'stlar akvafrintlardan bo'lgan, u go'zal holatda. I do'stlar 3D polikobrinlar tashlangan, i mana bunday chiroyli Porsche rullardan qo'yilgan tevada video registrator, o Mercedes deflektor va do'stlar torpedalar ustida chexollari bor. Sidinalarda do'stlar chexollari, o barlarimiz bor. I do'stlar mana bunday holatda turibdi. Mashinani kalit bo'lsa albatta bitta yaxshi. Xo'p, kilometr 100 300, da? Yo. 330 000 kilometr yurgan 2017-yil mana do'stlar Spark avtomobilimizni ko'rib turibsizlar. Ortidan ko'rinishi, pastlarda do'stlar difuzor yubkachalarimiz. Xo'p, i do'stlar mana bunday chiroyli faralar bilan. Gap yo'q. Vobshe ideal holatda turib tomon. Va do'stlar, Pioneer kolonkalarimiz bor. Aptichka, maptichka, zapaska balon, balon ключ, damkrat va ushbu Spark avtomobilimiz salonini do'stlar ortidan ko'rinishi. Mana do'stlar, tevada shoxlarigacha bor. Holatda vobshe go'zal, lekin kraskasi bor deyapti. Lekin 2017-yil ekan. Xo'p. Mana родной eshik da aka? Да, родной. Оп. Двери родные. Мотор ходовой коробки. Все родное. Угу. Сколько стоит это? 6600. 6600. Ага, 6600 доллар. Кемі бар? Йок. Магазин нарх? А, фақат нарх пулге или бартер вариант? Вариант можно дороже будет. Ага, сколько, ну, надо, ну, на начало дать деньги. Блин, на вариант. Я... Если честно, вариант не хочу продавать, да. Угу. Только наличный? Да, наличный. Хорошо, телефон номер?
93 код 807-25-22. Dostlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan o'zlarining batafsil ma'lumot olasizlar, lekin variantda imkoniyatlari bor ekan, bir telefon qilib o'zlaringiz so'rab ko'rasizlar albatta, lekin naqd pulga sotargan do'stlar. Xo'p, 2017-yil do'stlar 130 ming yurgan, mana shu ikkita eshigida do'stlar 6 klassikasi bor ekan, lekin alismagan ekan. Do'stlaringizga podlistsa qilib bitta like bosib qo'yaverasizlar. Do'stlar, Spark ishqovozlari davom etamiz. Mana navbatdagi Spark avtomobilimiz do'stlar Farg'ona mashina bozoridan, lekin Dehqon o'zidan 2020-yil do'stlar Mokri GKX Svetda 58 ming km yurgan deb atagamiz. Buni do'stlar motorlarini ko'ringlar, holatlarini. ABS tormoz va do'stlar kondisionerlar bor, lekin hali gaz qo'yilmagan. Yo'q, gaz. Xo'p, benzinda. Hali benzinda. Yo'q, 254 km yurgan. Bakovlarimiz do'stlar knopkada, oynalar elektronik holatda. Polik, kobrilarimiz va sidinalarda do'stlar chixollari bilan. Avtomat korobka. Xo'p. Tevada do'stlar antenna qo'yilgan. Quyma poliklar solingan. Aha, bo'ldi bu. Aka, bularni aytib o'taman, quyma poliklar gap yo'q. Xo'p. Yaxshi. Va ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinishi. 4-chi paysda avtomat do'stlar Dehqon o'zidan mo'qaringlar. Xo'p do'stlar, Pioneer kolonkalarimiz bor. Xudo xolasi zapaska balonlari ham o'z o'rnida. Aka, kraskalari qanaqa buni? Yaxshi, kraska yo'q. Kraska yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 8,5 ming. Do'stlar, beraveramiz. Ha, beraverasizmi yoki kam bormi? Endi kelishib qolsak bo'laveradi. Faqat naqd pulga sotamizmi yoki variant bo'ladi? Xo'p, telefon nomerlaringiz. O'zimniki, 93-lik 273-25-25 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. Do'stlar, menimcha 8,5 ming dollar deyapti, menimcha yaxshi narx aytdi. Holatlari yaxshi, 2020 58 ming yurgan 4-chi paysda avtomat. Xo'p do'stlar, Spark ishqovozlari davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimiz mana 2015-yil 2-chi paysda aka bu. 123 ming dedingizmi? Do'stlar, 123 ming km yurgan. Xo'p, ABS tormozlarimiz bor. Kondisionerlar do'stlar o'z o'rnida va gazlargacha o'rnatilgan. Undan tashqari, Toshkent motorida akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Aka, o'zi kraskasi qanday buni? Kapot qanot. Kapot qanot bo'ldi. Qolgan joyi toza. Va mana bunda do'stlar avio saka diskalar bilan avio deyishyapti, Nexus 3 ham. Endi do'stlar, avtomobilimiz 4 ta balonlarning holatlari ham yaxshi holatda turibdi. Endi buni salonlarini ko'ringlar. Xo'p. Oynalar do'stlar elektronik holatda, poli qilingan, sidinalarda chixollar bor, zavodskoy rul va torpeda qismlarini ko'rishlari mumkin holatlarini buni. Xo'p, gazlargacha o'rnatilgan, aytdim do'stlar. Va ushbu Spark avtomobilimiz mana ortidan ko'rinishi. Pastlarda defizor yubkachalarimiz bilan. Aka, dokumentlari qanday bo'ladi buni? Xolagani bo'ladi, aka. Generalni ham? Generalni ham bo'ladi. Aha, 65 oylik temir metallarimiz bor va salonini do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, lekin zapaska balonimiz yo'q. Dokumentlar bexijolat. Aka, motor hadoyi qanday o'zi buni? Tiniq. Tiniq. Minib ko'rib, ustasiga tekshirtirib olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 6000 dollar. Do'stlar, 6000 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi yo variantmi, barter imkoniyatlari qanaqa aka? Puliga chipchi yetmaganmi? Uzoqi 15 kungacha zardishaveradi. Ha do'stlar, agar pullar yetmaydigan bo'ladigan bo'lsa, morqoy suti sotib deganda yoki bo'lmasa keladigan joy bo'lsa, ajdaniyaning imkoniyatlari bor. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90-lik 780 7117 raqamiga telefon qilib akamizdan o'zining batafsil ma'lumotini olasizlar. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi mana Spark avtomobilimiz yo'q, faqat oq bilan mo'kri ekanmi degan joyga do'stlar Farg'ona mashina bozorida qora svetdagi Sparklar ham bor ekan. Aka, yilini necha dediz buni? 2014-yil do'stlar, mana 2-chi paysda kraskalari qanaqa buni? Kraskasi mana shu qanotda, u orqa qanotda orqa ishida bor. Ha, o'zining detallari bilanmi? Xo'p, ustasiga tekshirtirib olaveradi aka. Gap yo'q do'stlar, mana motorlarni ko'ringlar, mana gazlar o'rnatib qo'yilibdi, ABS tormoz, kondisionerlarimiz do'stlar va mana Toshkent motorda. Undan tashqari Atlant akkumulyatorlari bilan. Aka, mashinani motor hadoylari qanaqa? Bir joyda 1000 so'mlik rasxati bo'lib hisob kelaveradi. Ana do'stlar, agar bir joyda 1000 so'mlik rasxati bo'ladigan bo'lsa, qaytarib kelaveradi deyapti. Chiroyli mana do'stlar, yumshoq balonlar qo'yilgan, holatlari ham o'rta holatda.
Hop, shunga qilinmagan lekin. Endi do'stlar, buni salonlarni ko'ringlar. Xo'p, oynalar elektronik holatda. Xo'p, Chevrolet polilardan qilingan. Dinalarda chexollar bor. Barlarimiz Malibu'cha. Ey do'stlar, Malibu rullari bilan. Xo'p, mana tapedalarni ham ko'ryapsizlar. Endi buni yurganiga keladigan bo'lsak, 275 ming yuribdi. 275 ming yurgan va ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar, mana ortidan ko'rinishi. Pastlarimizda do'stlar, mana yuktachalarga qo'yilgan albatta. Xo'p, kalonka qo'yaman degani. Tayyor mestalarimiz bilan 65 talik temir metallar bilan desam, bu chek kattaroqqa ham o'xshaydi, lekin Xitoydiki ekan. Zapaska bo'lovlar o'z o'rnida. Xo'p. Aka, mashinani motor xadovlarini joyida dediz, a? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz buni? 5700 dan tushdi. Do'stlar, 5700 dollar kam bor. Dokumentlar behisob. Generalni bo'laveradi. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant bor? Bo'laveradi. Bu variant ham bank ham. Bor ekansiz. Sizga qasni ota beruvdi. Aka, bir 3000 puli borlar, telefon olsa bo'laveradimi? 2000 puli bor telefon. Seriyozmi? Qo'ldoring. Do'stlar, 2000 puli bo'lsa, xudo xolasa, mana variant imkoniyatlari bor. Faqat real xaridorlar ekan. Xo'p bo'la. Ala, akalar, yomon zo'r gaplar chiqyapti, o'g'il. Telefon nomeringiz. Telefon nomerlaringiz 90'lı 277 290 eskisini yaratmıyor. Yani nomeri İşledik oldu. Beni yenge 781 22-20. Dostlar, ekranda yeni nomerlere telefon kılın. Akamızdan batarsız malumatlar. Çakrası da 3000 pülüm var. Menge o kadar kiredi siz. Bana bunu suyan bu araka. Akam, neçin çil bu? 12 yenge nasıl oldu? 3 pasitse. Ha dostlar, 3. pasitse. 12 dostlar. Hop. Do'stlar, motorlarni ko'ringlar, 3-chi paysa deya, Toshkent motor, gazlarimiz bor, ABS tormoz, kondisionerlar do'stlar o'z o'rnida va akkumulyatorlarimiz do'stlar, mana holatlari ham yaxshi. Xo'p. Ijigar putlar qo'yilgan. Aka, o'tsak maylimi? Undan tashqari do'stlar, o'sha separatorga o'xshagan, saka diskasi 14 balonlari bilan turibdi va shunkalargacha qilib qo'yilibdi. Undan tashqari do'stlar, buni salonlarni ko'rishlari mumkin. Oynalar elektronik holatda. İyi do'stlar, nikellarimiz bilan. Bakovlarimiz knopkada, zavodskiy rul, sidinalar ham zavodskiy holatda turibdi barchasi. Barimiz, torpedalar ustida do'stlar, chexollari. Xo'p, yurgan ekiladigan bo'lsa 275 ming yurgan. Polik qilinmagan, lekin ko'briklarimiz bor albatta. Yaxshi. Do'stlar, 2000 puli borgan, xudo xolasa variantli imkoniyatlari bor. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridamiz. 65 tane temir metan va do'stlar salonlarining ko'rinishi. Xo'p. Qani? Kraskasi qanaqa edi? Kraskasi polniy. Do'stlar, danga mana kraskasini polniy deyapti. Xo'p, motor xada o'yla joyida. Diyani mana choklarni bitta ko'rsin. Minib ko'rib tekshirib olaveradi, aka. Qanishni. Xo'p. Kondisionergacha ishlaydi. Kondisionergacha ishlaydi. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 4800 dollar ozgina kam bor. Xo'p, ozgina kam bor. Do'stlar, dokumentlar behijolat ekan. 2000 puli bo'lsa, 2.5 ming bo'lsa bunga eplaydi, chunki avarniyani ekanda bu. Ha, do'stlar, 2.5 ming dollar plus bo'lsa, xudo xolasa variant imkoniyatlari bor. Endi 1 yilga beriladimi aka bu? 2 yil. Seriyozmi? 2 yil. Ya, yo do'stlar, 2 yilga deyo variant imkoniyatlari bor, xudo xolasa. 3 yildan 5 yilgacha ichkarida yana 6 ta mashina bor. Nexa 3 Cobalt, Gentra, yangilardan hammasi. Ana uni qaranglar. Do'stlar, arendaga beriladigan yo'llar yo'qmi? Faqat do'stlar variantga xudo xolasa. Mana uni aka variantga borligini bilmadingiz, lekin yo'q edi. 700 dollar puli bo'lsa, o'zini nomiga o'tkazib 5 yillik kapitaldan 23% qilib. Ana bo'lmasam do'stlar, 5 yilgacha xudo xolasa. Xo'p bo'ladi do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar. 2000, 2000 dollar do'stlar, pullarning bo'lsa variant imkoniyatlari bor. 1 yil, 2 yil do'stlar, 5 yilgacha xudo xolasa. Do'stlar, yo'q, menga juda yili tikroqlik qildi. Sal pastroq bo'lsa juda zo'r bo'lar degan joyga do'stlar, mana 2018-yil 4-paysa do'stlar, avtomatdan mana Mokri GKX vetdi albatta. Ey do'stlar, buni adresopkalarini ko'ringlar, holatlarini. Yaxshi, motorlari bilan bir tanishtiradigan bo'lsam, 4-pakalini italyanski do'stlar, injektor gaz reduktorlar o'rnatilgan, ABS tormoz, kondisionerlar bor va do'stlar, Toshkent motor, undan tashqari mana yangi akkumulyatorlar bilan. Yaxshi. Yaxshi, Medigar pult va do'stlar, mana yumshoq bo'lovlar qo'yilgan, lekin zavodskiy saka diskalari bilan. Aka, kraskalari qanday buni? Toza. Kraskalari ham toza. Do'stlar, tevada shoxlari bor. Salonlarni ko'ringlar, holatlarini. Yonlari, qirg'oqlari do'stlar akvafrint bo'lgan. Xo'p, i do'stlar, mes deflektor, mes rul va do'stlar, mana tevada video registrator, Medigar pult, avtomatik korobka, tablolarni ham vabshe go'zal qilib qo'yilibdi. Salonlarning holatlari
O poli qilinmagan lekin ko'priklarimiz bor. Aka yurgani qancha buni? 60 000 km yurgan va ushbu Spark avtomobilimizni ortidan ko'rinishi. Pastlarda do'stlar difuzor yubkachalarimiz i mana bunda kimdir? Banan fara yoki bo'lmasa mes fara, bo'lmasa qalampir fara deb nomlaganlar ham bor do'stlar. O'shalar uchovidan ham qo'yib qo'yilibdi va 65 talik temir metallari ham o'z o'rnida, zapaska balon, balon kluch va do'stlar mana salonining ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Aka mashinaning motor xadovlari joyda. Dokumentlar bir xijolat, generalni ketaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 8700. Do'stlar, 8700 dollar kami bor. Aka, buni faqat naqdga beramiz. 60 000. Faqat naqdga sotamizmi yo variant barter? Yo'q, naqd pul. Faqat naqd pul. Telefon nomerini ham qilib beraveramiz. 93-li. Xo'p, bankga o'z yordam beraverasizmi? Ha. Xo'p, 93-li. 980 980 289 89 89 raqamiga telefon qilib, do'stlar, akamizni o'zining batafsil ma'lumotini olasizlar, manadiz. Do'stlar, bu vabshi tayyor qilib qo'yibdi. Nari tomonda turgan do'stlar, unisi endi egalaridan. Unisi 20 edi. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi mana Matiz avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. Qadrdonlar, Farg'ona mashina bozoridan. Bunaqasi do'stlar kamdan kam bo'ladi. Tayyor mana 1 yilga variantga ham deb yozib qo'yibdi. Xudolasa video davomida barchasini sizlarga taqdim etaman. Mashinaning yili necha dedingiz o'zi? 2008. Do'stlar, 2008 yil mana. Rullari gidrolika. Xo'p, yangi akkumulyatorlardan qo'yilgan holatlari yaxshi. I gaz reduktorlarimiz ham o'z o'rnida. Motor xadovlari yaxshi. Minib ko'rib, ha, ustasiga tekshirib olaveradi. Xo'p. Traskalari qanaqa o'zi buni? Butun mashinani ayol kishiga padarga qilyapti, mogriga septirilgan. Ha, ana masalan. O'zi butun bemalol ustalari ko'rsatdi. 2008 o'zi oldingi rang oq bo'lgan ekan, lekin padarga uchun do'stlar polmusda mogri qilib olgan ekan. Bakovlarimizda do'stlar qo'shim ana pavrotniklari bor, i to'rtta balonlari ham, 13 yumshoq balonda i sakadiskalari bilan. Gap yo'q. Avtomat do'stlar. Seriyozga. Avtomat. Do'stlar, TV'da shoglari bilan mo'ni ko'ryapsizlarmi? Do'stlar, avtomat korobkalari bilan gap yo'q. Endi do'stlar, zavodskoy magnitofon yurgani endi buni 60 000 mi? 60 000 tablo polni motorlar qilganda tablo ham yangilaydi. Ha, i do'stlar, mana Spark rullargacha qo'yilgan polik i o'zidan do'stlar ko'priklari bilan. Va do'stlar, oynalarini oldi tomonlari elektronik holatdagi o'tiravering. Mana do'stlar, holatlarni ko'ryapsizmi? Yaxshi. Va ushbu Spark Matiz avtomobilimiz do'stlar mana ortidan ko'rinishi. Aka, dokumentlari qanday bo'ladi buni? Dokumenti xolin, endi variantga bo'lsa prostoydaveniz qilib beramiz. Lekin pulimizga olamiz desa, xolasin, aformit qilsin, olasin generalni. Ana do'stlar, ham variant, ham naqd pulga ketaveradi, pollari shunga qilingan. Xo'p, 80 taliga bu yoki 75 talikmi? 75 talik. Xo'p, temir metallari mas'ul, lekin kaprolli ekan. Nomerlar qolaveradi, xudo xolasa. Endi aka, buni o'zi boshidan qiziqtirib qo'ydingiz, variant imkoniyati bor ekan deb. Bunga qancha puli bo'lish kerak oldindan? 2000 bersin boshiga. 235 dollardan 1 yil bersin o'ziga qolib ketadi. Do'stlar, oldindan 2000 dollar puliz bo'lsa, qolgani 1 yilga oyiga 235 dollardan tushaverar ekan, xudo xolasa. Bali urinmagan. Mana do'stlar, holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. Bexijolat, xudo xolasa. A, naqd pulga qancha so'rayapsiz o'zi buni? Pulga oxiri 38.5 qilib beraman. Do'stlar, naqd puliga bularini 2850 dollarga shinishtirga berib yuboraman deyapti. Lekin oldindan 2000 dollar plus bo'lsa, oyiga 235 dollardan do'stlar, variantda 1 yilga imkoniyatlari bor. Bitta prostoy davrinis bilan xudo xolsa ketilaveradi. Telefon nomerlaringiz? 99-li 998 10 56. 56 raqamiga telefon qilib, akamizdan do'stlar o'zlarining batafsil ma'lumotini olasizlar. Gap yo'q, o'n ko'ryapsizlarmi do'stlar? Sirasi gap boshlashdanoq oldin do'stlar, 2017-yil mana Matiz avtomobilimizga xudo xolasa oldindan do'stlar 3000 dollar plus bo'lsa, hop, 4 oyga beraveramiz, 6 oygacha. Aka, qo'lni tashlang do'stlar, 6 oyga do'r xudo xolasa variant imkoniyatlari bor. Aka, bu MX Spadisadami bu? Do'stlar, mana ko'ryapsizlarmi? Lyuks qilingani deyapti, yumshoq balonlar bilan, chiroyli Matiz sakadiskalari bilan do'stlar. Xo'p, endi buni bir motorlarni ko'ringlar, holatlarini. Hop, gazlargacha qo'yib qo'yilibdi. Undan tashqari do'stlar, mana yangi va katta baquvvat akkumulyatorlardan qo'yilgan. Aka, mashinaning ejigarlari ham bormi deyman, ejigarlari? Ha, qaranglar do'stlar. Xo'p, shumkalargacha qilingan.
Va do'stlar, buni salonlarni ko'ringlarchi o'zlaring. Oynalar do'stlar barchasi elektronik holatda, akvafrintlari bilan, i polik kobrilari va do'stlar sidinalarda chexollari bilan barlarimiz bor va vatandoshlar, buni ko'ryapsizlar mana. Malibu chay qani? Bismillahirrohmanirrohim. O'tirib ko'raylik-chi. Bu yonda do'stlar stop startlargacha qo'yilgan-ni, lekin men bularga qana yurishini bilmayman, ammo lekin to'g'risi 101 ming yurgan Mers deflektorlarigacha qo'yib qo'yilibdi. I Medigard puklarimiz bor. Do'stlar, lekin mashinaning holatlari yaxshi mana. Spark rullari bilan gap yo'q. 3000 puli borga variant imkoniyatlari bor deyapti. Mana bu yerlargacha nikellarlar yopishtirilgan va ushbu Spark avtomatiz avtomobilimiz do'stlar, mana ortidan ko'rinishi ruliga qiziqib mana Spark deb qo'ydim. Nima balo? Arqa kapot nimada ochilmaydimi chiqib? A, kalit ochiladi. Xo'p, 65 tali temir metallarimiz. Skoshda. Ha, gap yo'q. Aka, o'zi mashinani motor xadovoylari qanaqa? Xadovoylari zo'r, motorlari ham zo'r. Kraskalarichi? Kraskasi bitta orqa eshigida bor, shoferda orqa eshigida. Alishmagan o'ziniki, ustav yetishtirib olaveradi. Avariya bo'lib bo'lmagan, xo'p bo'ladi. Yangi sepilgan. Ana, qadrdonlar, aka, o'zi buni naqd pulga qancha so'rayapsiz? Naqd pulga 4800 narx aytyapti. Xo'p, kami bor. Do'stlar, 4800 dollar kam bor. Xo'p, 2017-yil, 101 ming yurgan. 3000 puli bollarga beraveramiz. Do'stlar, 3000 dollar plus bo'lsa 6 oyga dur, xudo xolasa variant imkoniyatlari bor. Xo'p, telefon nomerlaringiz. 93-lik. 449-449 2949. 2949 raqamiga telefon qilib, akamizdan do'stlar o'zlaring batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Do'stlar, Spark shovozlari davom etamiz. Mana navbatdagi Spark avtomobilimiz 40 ming yurgan, 2019-yil, kraskalari qanaqa aka buni? Toza benzin. Do'stlar, kraskalari ham toza. Aka, oldi motorni bitta tortib qo'ying, iltimos endi. Bir motorlarni ko'rib qo'yaylik-chi. Ha, hali benzinda ekan mashina, 40 ming yurgan deyapti. Xo'p, ABS tormoz, konditsionerlarimiz bor va do'stlar, Toshkent motor katta motorda turibdi. Ko'pchilik hozir yangi motor bilan ham nomlayapti nomlarini, zavodskoy akkumulyatorlari bilan. Xo'p. Aka, dokumentlari qanday bo'ladi buni? Xo'p, i do'stlar, mana bunda chiroyli yumshoq balonlar qo'yilgan, holatlari ham o'rta holatda. Xo'sh, 14 diska balonlari bilan turibdi. Bir salonlarni ham aka bunda ko'rib olsak maylimi? O'tiraveringlar, bexijolat. Do'stlar, oynalar elektronik holatda, polilarimiz bor, sidinalarda chexollari, zavodskoy rul, i do'stlar, mana torpeda qismlarini ham ko'rib qo'yishlaringiz mumkin bir qator. Xo'p. Uzrami. Va ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinishi. Hali benzinda. Gap yo'q, zapaska balonlar bor. Bor. Ko'rib ko'raylik-chi. Holatlarni mana do'stlar, holatlarni ko'rishlaringiz mumkin, hali tushmagan ekan. Xo'p, aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 6.5 ming dollar kami bor. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barchasi? Aka, variant qilib bermaysizmi? 3.5 ming puli borga. A, beradiganmi? Xo'p, telefon nomeringiz. 98-lik 007 06-11 raqamiga telefon qilsalaring do'stlar, akamizdan batafsil ma'lumot olamiz. Variant imkoniyatlari bor va naqd pulga. Dokumentlar do'stlar bexijolat. Xo'p, do'stlar, navbatdagi mana Spark avtomobilimiz 2014-yil, 210 ming yurgan. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? Aha, do'stlar, mana mashinada. Qolgan joylari toza. Alishgan detali yo'q. İyi do'stlar, mana chiroyli o'zimizning saka diskalarida 14 balonlari bilan turibdi. Xo'p, qani bu motorlarni ko'raylik, holatlarini do'stlar, mana Toshkent motorida ABS tormoz, konditsioner, gazlargacha o'rnatib qo'yilib turdi xolasa. Aka, yurganini 210 mingda deysa buni. Motor xadovoylari qanaqa? Tiniq. Xo'p, do'stlar, xohlagan ustingizga tekshirtirib olish imkoniyatlaringiz bor. İyi do'stlar, mashina ham 3-paysda. 3-paysdalarda mana shu bakovoylar do'stlar, ichkaridan va knopkada boshqariladi. Xo'p, nikellar yopishtirilgan defizorlarimizga zavodskoy rul, sidinalarda ham zavodskoy holatda turibdi barchasi. İyi mana do'stlar, barlari bilan torpedalarni holatlari. Xo'p, polilarimiz do'stlar, holatlari ham tashdi yangi holatda va mana belgilarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Yaxshi. Va ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar, ortidan ko'rinishi. Dokumentlar ham bexijolat aka. Olagan dokumentim imkoniyatlari bor. 65 talik temir metan, zapaska balon, balon kluch, dam kirat o'z o'rnida albatta. Xo'p, qani buni akamizning narxlarini kelishtirib olsak bo'ldi, xudo xolasa. Mana do'stlar, uchkalarini qaranglar buni. Mana aka, aka buni
Narxini qancha so'rayapsiz? 6100 dan tushiraveramiz. Do'stlar, 6100 dollar kami bor. Aka faqat naqd pulganmi yo ichi yetmay qolsa ajdanasi bo'laveradi. Xo'p, do'stlar, ekrandagi nomerga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olib, do'stlar, zepadisa qilib ko'rasizlar albatta.